Assalomu alaykum. Smart IT'dan Python dasturlash kursi. Demak, sizlar bilan bugun for sikl operator haqida o'tishni boshlaymiz. Ya'ni undan oldin eng avvalo in operator haqida to'xtalsak, in. Bu ingliz tilini biladiganlar in degan ichida degan ma'noni bildiradi va endi bu Pythonda ichidami degan so'roqqa javob qaytaradi. Agar qanaqadir belgi yoki yozuvimiz qanaqadir satr yoki massivning ichida bo'lsa, true. Aks holda ichida bo'lmasa false javob qaytaradi bu in operatordan. Endi kelasi shunga misol ishlab ko'rsak, misol davomida buni yaxshi tushunib olamiz. Masalan, s degan o'zgaruvchi kiritamiz va unga satr yuklaymiz. Masalan, salom deb. Salom degan satr yukladik va if deymiz. A degan harf in s ning ichidami? Ya'ni men A degan harfni sen nima edi bizda desa salom edi. Shu salomning ichidami shuni hozir bu aniqlab beradi va ichida bo'lsa print ichida aks holda bo'lsa nima bo'ladi? Else. Ichida emas. Mana endi ishlatib ko'ramiz shuni kodni mana. Ichida, ya'ni bu A degan harfimiz S o'zgaruvchi, ya'ni S o'zgaruvchida salom degan satr turibdi. Shu salom deganing ichida A harfi bormi deydi. Demak, salomning ichida mana A degan harf bor, shuning uchun ichida deb chiqardi. Endi kela shuni katta A harfi qilib ko'ramiz, ishlarmikan? Mana ichida emas. Ya'ni katta A bilan kichik A'ning farqi bor va katta A mana salom degan satrning ichida berilmagan. Endi mana buni hozir katta A qilsak, ishlatsak mana ichida degan javob qaytdi. Ya'ni katta A degan harfimiz S satrining ichida, ya'ni indan true qaytdi va print ichida degan yozuvimiz chiqdi. Endi keyingisi not in. Not in ham xuddi true false javob qaytaradi. Ya'ni indan true javob qaytsa not bilan false bo'ladi, indan false javob qaytsa not bilan true bo'ladi. Endi xuddi shu misolni bir ishlab ko'ramiz yana. Mana salom. A not in s, ya'ni a not in s bo'lib, ya'ni s ning ichida emasmi deyapti. Hozir ko'ramiz mana. Demak, bu ichida emas deyapti. Bu yerda hozir xatolik chiqdi. Ya'ni hozir bu ma'lum ichida keyin false bo'ldi. Ichida degan yozuv o'chib ketdi. Bu ishlamadi va ichida emas, bu ishladi. Lekin programmamiz to'g'ri ishladi. Faqat yozuvlarni o'zgartirishimiz kerak. Emas. Bu ichida. Mana ishlatib ko'ramiz mana. Salom. A degan katta harfimiz S satrining ichida emasmi? Agar mana bu not in degan ichida emasmi degan ichida emas bo'lsa ichida emas chiqadi. Aks holda ichida bo'lsa mana ichida degan javob chiqadi. Ya'ni nima qildi? A tekshirdi, buning ichida bu indan true qaytdi va not uni false qildi. If false bo'lganicha bu ishlamaydi va else ishlaydi. Demak, kichkina A'ni qilsak, ichida emas, sab kichkina A'miz salom degan satrning ichida emas. Endi keyingi funksiyamiz bu range hisoblanadi. Ya'ni ma for haqida o'qish degan sahifamiz bor, saytimizda o'shanda ko'rib o'qisanglar bo'ladi. Mana range 3 xil holi bor. Ichida bitta son yozilgan, ichida 2 ta son yozilgan va ichida 3 ta son yozilgan holatlari bor. Agar bitta son yozilsa, masalan, qaraymiz mana, range 10 desa, bumiz mana bu yerda 10 dan oldin boshlang'ich qiymat kelishi kerak, 10 dan keyin qadamlar soni kelishi kerak. Asli nima deydi? Standart ko'rinishi mana bunaqa. Standart ko'rinishi 3 ta son yozilishi kerak ichida A, B, C. A deganimiz bu boshlang'ich qiymat, B deganimiz oxirgi qiymat, C deganimiz bu qadamlar soni. Agar bu yerda faqat bitta son yozsak, bu oxirgi qiymatni oladi. Mana range funksiyasi boshlang'ich qiymatni avtomatik 0 qiladi va ya'ni mana 0 qiladi avtomatik. Qadamlar soni bo'lsa avtomatik 1 qiladi. Agar bitta son yozsak ichiga. Yana ikkinchi nimamiz rangedan har doim butun sonlar oralig'i qaytadi. Ya'ni bunda hech qachon float 0.100 dan 1, 0.10 dan 1 degan javoblar qaytmaydi, faqat butun sonlar qaytadi. Masalan 10 desak bundan 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sonlar qaytadi. Bu 10 ning o'zi bo'lsa qaytmaydi. Sababi rangeda oxirgi qiymat o'zidan bir pog'ona pastdagi raqamgacha ishlaydi. O'zi, ya'ni mana bu oxir qiymatning o'zi hech qachon javob sifatida qaytmaydi, faqat shungacha sonlar javob sifatida qaytadi. Buning o'zi kirmaydi.
bir söz bilan aytganda, ya'ni 0 dan 9 gacha bo'lgan 10 ta sonni bu range 10 degan funksiyamiz qaytaradi. Endi range deb boshlanish qiymat beramiz, masalan 1 deymiz va 10 deymiz. Qadamlar sonini bermaymiz. Bu yerda nima bo'ladi? Bu boshlanish qiymat necha 1? Demak 1 dan boshlab 10 gacha sonlar qaytiladi. Lekin 10 ning o'zi nima qilmaydi? Kirmaydi. Mana 1 dan 9 gacha sonni qaytaradi, lekin 10 ning o'zi kirmaydi. Ya'ni qadamlar sonini yozmadik, qadamlar sonini mana bu funksiyamiz avtomatik necha deb oldi? 1 deb oldi. Agar endi qadamlar sonini yozsak, 1 dan 9 gacha qadamlar soni 4 desak, bu nima qiladi? Eng boshlanish qiymat 1 ni chiqaradi, mana 1 ni chiqaradi va 1 dan keyin 4 ta qadam tashlaydi. 4 ta qadam bo'lsa 5 bo'ladi, 5 ni chiqaradi. Mamjay 5 bo'ldi endi. 5 dan keyin 4 ta qadam tashlaydi, 9 bo'ladi. Lekin bizda oraliqda 9 bizga kirmaydi, shuning uchun bu 9 ni u javob sifatida qaytarmaydi. Hozir o'zi mana faqat bizlarda 1 bilan 5 degan javoblar qaytadi. Ya'ni bu boshlanish qiymat ekan, bu oxirgi qiymat, lekin o'zi kirmaydi oraliqqa. Bu bo'lsa qadamlar soni. Endi shularni for da birgalikda ishlab o'rganamiz. Yangi nima ochamiz? For sikl operator haqida. Mana eng avvalo for da bilasizlar, bir mayli 0 dan hozir 0 dan 10 gacha sondan chiqaramiz for i in range. Kela 1 dan 10 gacha chiqara qolaylik. 10 desak va print i end desak qanaqa javob qaytaradi? Aytinglar. Mana 0 1 2 3 4 5, ya'ni mana bu men aytgan boyagi in mamlaqa 0 dan 9 gacha sonlarni qaytaradi dedim. Xuddi bu siklda ham shunaqa sonlarni qaytardi. Bizda mana bu range ni o'z-o'zidan print range 10 deb yozsak, bu ishlamaydi. Ya'ni yozmani ko'rsataman. Tagiga yozib qo'yamiz range ni ham. Range 10 deymiz, mana ishlatib ko'ramiz. Mana. Bizlarda mana ko'rdingizlar, mana bunda 0 dan 9 gacha chiqardi. A bu printda bo'lsa, range 10 dedik, ya'ni range 0 dan 10 gacha deb bizlarga faqat o'zi shunaqa oraliqda sonlar deb o'zini yozib qaytardi. Bunaqa birma-bir son qilib yozmadi. Bu bizlarda range funksiyasi faqat shu oraliqni qaytaradi. Mana bu yerda for sikl operatori bu, ya'ni davomida ishlab turadi. I degan o'zgaruvchi bizlarda. Ya'ni bu i mana keladi in range. Mana bu oraliqning ichidan bitta, ya'ni birinchi sonni oladi. Birinchi son necha bu oraliqda? 0. 0 bo'lgani uchun birinchi son o'z avtomat 0 qilib chiqaradi, keyin 1 ga siljiydi va ikkinchi sonni chiqaradi. Keyin 3-chi son, 4-chi son, 5-chi son, nechta son bo'lsa, hammasini ketma-ket birma-bir chiqarib, eng oxirga kelganda mana bunaqa bo'lsa, mana 1 2 3 4 5 5 6 7 8 9 bo'lsa, birinchi buni chiqaradi, keyin bunga siljiydi, buni, keyin buni, buni va davom etadi. Eng oxir 9 ni chiqaradi va bu yoqda son bo'lmagan uchun o'z-o'zidan siklimiz yopiladi. Bu misolimiz mana while operatorda mana bunaqa ishlanardi. While da i ga boshlanish qiymat berardik, masalan i barobar 1 while i 10 print i end va i plus barobar. Ya'ni bunda i ga boshlanish qiymat berardik, i ni undan kichik derdik, i ni chiqarardik va i ni qiymatini 1 ga oshirar edik. Mana bundan ham shu sonlar chiqadi mana. 0 dan 9 gacha chiqdi, mana 1 dan 10 gacha bu while orqali chiqdi. Endi qaranglar, bu for da juda oddiyroq. Bu a degan mana bu range ning ichidagi sonlarda ketma-ket o'zi chiqarib beradi. Buning qiymatini sikl ichida orttirib o'tirish shart emas, bu avtomatik o'zi ortib ketaveradi. Bunga keldimi? Bunga o'tib ketaveradi. To'xtab qolmaydi bir joyda. Oxirga boraman degancha bu davom etadi va oxirda bu to'xtab siklimiz ham to'xtaydi. Endi bizlar boya aytganimdek 1 dan 10 gacha chiqarmoqchi edik. Buni shuni for da ishlaymiz. Demak, for i in range 1 dan 10 gacha bo'lish uchun boshlanish qiymat necha bo'lishi kerak? 1. 1 10. Qadamlar soni avtomatik 1. Print i end hozir end mana 1 dan 10 gacha hozir ishlatib ko'ramiz mana. 1 dan 9 gacha chiqdi. Sababi mana bu 10 ning o'zi chiqmadi. Nima deganim, sababi oxirgi qiymat o'zi kirmaydi. Oxirgi qiymatdan oldin qiymat kiradi. Oxirgi qiymatning o'zi kirmaydi. Shuning uchun kirgizish uchun bunga 1 ni qo'shib qo'yamiz. 1 ni qo'shib qo'ysak 1 dan 10 gacha sonlar chiqdi.
Ya'ni agar oxirgi qiymat ham bizga kerak bo'lsa, unga avtomatik ravishda 1 ni qo'shsak biz oxirgi qiymat ham chiqar ekan. Endi ikkita son berilgan A va B sonlar berilgan. O'zamiz kiritamiz. B. Shu sonlar orasidagi sonlarni ekranga chiqaruvchi dastur. For deymiz. In range. Range nimadan bo'ladi? A dan B gacha. Buning o'zi ham kirish kerak, demak, B plus 1 deymiz. Va print i and ya'ni i-imiz boshlanish qiymat A qilib oladi va hatto ortib ketaveradi qachongacha? B plus 1 qiymatgacha. Mana ishlatib ko'ramiz hozir. Name error, input mana joyda xatolik ketibdi, mana input ikkita xato bo'lib ketgan, mana ishlatib ko'ramiz. 5, 15 desek, mana 5 dan 15gacha sonlarni ekranga chiqarib berdi. Ya'ni boshlanish qiymat A, oxirgi qiymat B plus 1. Endi bizlar shu sonlarning A dan B gacha sonlarning yig'indisini topamiz. Uning uchun nima qilamiz? Xuddi shundan copy olamiz. Va S ga boshlanish qiymat 0 beramiz. Siz bu yig'indini hisoblovchi kattalik va bu yerga S ga har siklda nima qilamiz? I ni qo'shib boramiz va eng oxirida print S barobar deb S ni chiqaramiz. Mana ishlatib ko'rsak 5 dan 15 gacha sonlar yig'indisi 110 ga teng ekan. Endi bizlarga while da mana ham misol bor edi. 1 dan 10 gacha bo'lgan to'q sonlarni chiqaringlar degan. Kellar, shuni hozir birinchi while da ishlaymiz, keyin for da ishlab beraman. Input and i barobar 1 while i kichik yoki teng and print i and deymiz va i'ni har qiymatdan nechiga ochamiz? 2 ga ochiramiz. Mana endi kirdik, 1 dan boshlab 10 gacha bo'lgan 90 larni chiqarib beradi. 1 ga 2 ni qo'shsak 3 o'z-o'zidan 90 lar orada 1 qadam tashlab ishlaydi. Ya'ni 1 qadam tashlagan sonlar 90 lar bo'ladi. Masalan 1, o'rtada 2 qolib ketib 3 bo'lsa 90, 5 90. Xuddi shuning uchun 2 ni qo'shamiz. 90 larning o'zaro ayirmasi har doim 2 ga teng. Mana 15 desak 1 dan 15 gacha 90 larni chiqarib berdi. Endi shu dasturni oddiy for da ishlab ko'ramiz. Mana hozir for i in range 1 dan n gacha. Shu n o'z kirish uchun n plus 1. If i 2 ga bo'lganda qoldig'i 1 ga teng bo'lsa 90, shuning uchun print qilamiz uni. Mana 15 desak, mana 1 dan 15gacha 90 larni chiqarib berdi. Lekin bundan ham yaxshiroq yo'li bor. Bizlarda Pythonda aytib o'tganimdek, qadamlarga, ya'ni mavjuda qadamlarim soni necha bo'lyapti? 1 bo'layotgan. Shu qadamlarga 2 deb yozsam, o'z-o'zidan boshlanish qiymat 1 bo'lsa, keyingi qiymat 3 bo'ladi, keyingi qiymati 5 bo'ladi, ya'ni shu qiymatga 2 ni qo'shib ketaveradi. Kellar, shu yo'l bilan ishlab ko'ramiz. Qadamlar yordamida mamjaga 2 desak, ishlab ko'ramiz mana. 15 desak, 1 dan 15 kelsa sonlar chiqdi. Ya'ni mana i keldi, boshlanish qiymat necha? 1. 1 ni chiqaradi. Keladi, kelsa qadamlar soni nechta ekan? 2 ekan. 2 ni qo'shadi o'ziga, 3 bo'ladi. 3 bo'lgandan keyin 3 ni chiqaradi. Ya'ni mana nima qiladi? Boshlanish qiymati 1. Ya'ni mana 1. Shu 1 ni chiqaradi. Chiqarib bo'lib siklga kelsa, qadamlar soni 2 ekan, demak 1 ga 2 ni qo'shadi, 3 bo'ladi va bu 3 ni chiqaradi. Keyin mana 3 ni chiqaradi, yana kelsa qadamlar soni 2 ekan, shuning uchun 3 ga 2 ni qo'shib 5 ni chiqaradi va toki mana bu interval, ya'ni oxirgi qiymatgacha davom etadi. Agar oxirgi qiymatga yetib kelsa, oxirgi qiymatni chiqarib, bo'ldi, shu joyda siklni yakunlaydi. Endi yana bitta misol o'rgataman va shu bilan for ga bo'lgan qisqacha video darsimiz tugaydi. Mana ham misolimiz bor edi. S barobar 1 plus 1 taqsim 2 plus 1 taqsim 3 plus 1 taqsim 4 plus 1 taqsim 5 va 7 plus 1 taqsim n degan. Ya'ni mana
tagi ko'ryapsizlar, mana bir degani 1 taqsim 1 desak ham bo'ladi. Tagi 1 2 3 4 5 deb engacha ortib ketyapti. Ya'ni bu bizlarda sikl. Shu misolni while da ishlagan edik, endi birgalikda for da ishlab ko'ramiz. Endi kiritamiz input and for i in range birdan n plus 1 gacha, sab n ham kirishi kerak. Yig'inda bo'lgani uchun s ga boshlanish qiymati 0 beramiz. S plus barobar 1 taqsim i. Ya'ni bizlarda ortib boruvchi, o'zgaruvchi i mana tepasida ko'rib tursam, mana surati har doim hammasida 1 ga teng, shuning uchun birligicha qoladi. A o'zgaruvchimiz i. Xuddi mana narsani hisoblab beradi. Boshlanish qiymat mana i keladi, 1 bo'ladi. 1. 1 taqsim 1. S 0 edi, 1 bo'ladi. Bu S ning qiymati mana bu 1 bo'ladi. Keyin keldi. Aralıqlar soni nechta? Bitta. Ya'ni aralıqlar qadami 1 bo'lgan uchun 1 ga 1 ni qo'shsak 2 bo'ladi bu. 1 taqsim 2 bo'ladi bu. 1 ga 1 taqsim 2 qo'shsak 1.5, ya'ni endi bu ham qo'shildi. Keyin keldi bu 3 bo'ladi. 1 taqsim 3 bo'ladi, ya'ni bu ham qo'shildi. Shuna qilib qo'shilib engacha davom etadi. Va eng oxirida bizlar print s s mana va ishlatib ko'ramiz. 2 desak mana 1.5 chiqdi. Ya'ni mana buni hisoblab ko'ringlar qani 1 plus 1.5 1.5. Endi 10 deyim, 15 deymiz mana. 15 desak 1 taqsim 15 gacha ishlaydi. Bu 3.131 va oxirida yana sonlar bor. Shunaqa bizlarga nima javob qaytarar ekan. Shu bilan for ga bag'ishlangan birinchi qism video darsimiz tugadi.